Assalomu alaykum, hurmatli guruch aydolari. Bugungi mashg'ulotimizda sizlarga pul guli haqida ma'lumot bermoqchimiz. Xona gullari orasida eng nomi ko'pi ham mana shu pul guli bo'lsa kerak. Buni ko'proq xalq orasida denejniy desa ham ko'pchilik yaxshi taniydi. Bundan tashqari bir qancha ruscha nomlari ham bor. Ya'ni dollar gul deyiladi, denejniy gul deyiladi, tastyanka deb ham atashadi, krasula deb ham ko'pchilik yuritadi. Denejniy guli xalqimiz orasida nihoyatda ommalashgan deb aytdim. U xonadonlardan tashqari ofislarni derazalarini yashnatib turadi. Bundan tashqari savdo nuqtalarida, maishiy xizmat shoxobchalarida, maktablarda, qo'yinki hamma joyda bu gulni uchratish mumkin. Bunga sabab uning oddiyligi, parvarishi uncha murakkab emasligidir. Keling, ushbu gul qanday kelib chiqqanligi haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam. Pul guli ning kelib chiqishi va asli vatani Janubiy Afrika hisoblanadi. Bugunga qadar uning 300 dan ortiq, 350 ga yaqin turlari yer yuzida keng ommalashgan. Boshqa xona gullari qatorida buni yana bir ajratib turadigan jihati o'zining umrboqiyligi bilan ajraladi. Ya'ni bu 50 yilgacha yashashi mumkin. Endi ochiladimi deyish mumkin. Ha, banklari chiroyli bo'lishdan tashqari bu gul 10 yilda bir marta ochilishi mumkin. Faqat bunga sabr toqat qilsa bo'ldi. Bas. Muhtaram gul shaydolari, yuqorida aytib o'tdim, bu pul guli nihoyatda parvarishi oddiy. Mana ko'rib turibsizlar, oddiy tuvayda o'syapti. Tuprog'ini endi qanday buni sug'orish mumkin? Buni ikki xil usulda sug'oriladi. Masalan, tuprog'i qorayib, tevasi qurishni boshlayotgan paytida ham suv beriladi. Bunga sprey qilish ham mumkin. Chunki bu barglar orqali ham suvni o'ziga qabul qilib oladi. Sprey usulida buni sug'orish nihoyatda yaxshi natija beradi, yayrab, yashnab o'sishi mumkin bu gul. Pul guli uch xil usul bilan ko'paytiriladi. Birinchisi urug'idan ko'payadi. Bu nihoyatda murakkab jarayon bo'lib, bizning iqlimimizda esa ko'proq buni shoxidan hamda mana shu turgan barglardan ko'paytirish ancha oson kechadi. Hozir men sizlarga mana shu pul gulini shoxidan ko'paytirishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Buning uchun mana shu gulim ham o'tgan yili barkidan chiqqan edi, bahorda ekkan edim, mana shu holatga keldi. Buni agar shu holatda qo'yib qo'yadigan bo'lsak, ustiga qarab o'sib ketaveradi-da, ma'lum nuqtaga yetgandan keyin egilib, yerga tushib sinib qolishi mumkin. Shuning uchun ayni shu holatga kelganda bundan biz uchini qirqib, qolgan shoxchalardan ko'paytirib olishimiz mumkin. Mana men sizlarga shuni hozir ko'rsatib o'taman. Mana pastidan 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta bark qoldirib, bo'g'in 2ta bo'g'in qoldirib, 2ta bo'g'inda 5ta bark bo'lyapti, 4ta bark bo'lyapti. Ustidan kesib olaman. Mana kesib oldim. Endi mana qolgan qismidan mana shu joylarni har biridan alohida shoxchalar o'sib chiqadi. Buni keyin boshqa tuvakka olganimizdan keyin xuddi mana shunga o'xshab chiroyli bo'lib tekis shoxlab olinadi. Endi buni qanday qilib tayyorlash mumkin? Kesib olgan qalamchamiz. Buning uchun oski barglari ajratib olinadi. Mana ajratib olyapman. 2ta, 3ta, 4-tinchisi. Mana ko'rdinglar, 2ta bo'g'in qoldi. Endi buning ostini mana o'tkir qaychi orqali 45 daraja burchak bilan kesib olamiz. Mana kesib oldik. Ko'ryapsizlar, kesilgan joydan buni soklari sharbati oqib chiqyapti. Agar mana shunday buni sanchib qo'yadigan bo'lsak, nimadagi turli bakteriyalar bu nimaga kirib ichiga kirib oladi-da, buni so'litish hamda turli kasalliklarga uchratish duchor qilishi mumkin. Shuning uchun bu kesib olingan shoxchani men 2 kun yerga tashlab so'litib qo'yaman. Mana bu qo'limda mana shu 2 kun so'ligan shoxchasi turibdi, ko'rdinglar, ancha yumshagan, barglari ham yumshoq. Eng asosiysi, mana kesilgan joyimizni ko'ramiz, yumshoq plyonka bilan qoplanib oldi. Demak, bu o'ziga himoya vositasini yaratib olgan. Buni tuproqqa sanchganimizda har qanday bakteriya ham buni ichiga kirib olmaydi-da, keyinchalik bu gulimiz sog'lom bo'lib o'sadi. Endi qanday qilib buni tuproqqa sanchamiz? Mana men tuvakchani oldim. Ana tuproqni ham olyapman. Bunda asosiy e'tibor qaratadigan joyimiz, aytdim, ildiz tizimiga nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Shuning uchun tuvakning ostida albatta drenaj bo'lish kerak.
drenajga turli xil toshlar yoki g'ish parchalarini solishingiz mumkin. Men ko'proq penoplastdan foydalanaman. Mana ostiga mana shu miqdordagi penoplastni ostiga soldim. Solganimdan keyin yana qo'shish mumkin bir ikkita. Mana qo'shib qo'yapman. Qo'shgandan keyin ustiga tuproq. Endi tuproq qanday bo'ladi deyish mumkin. Bunga juda tuproq tanlamaydi. Oddiy tuproqqa chirigan go'ng hamda qum qo'shsangiz kifoya. Shu bilan sizni subtraktingiz tayyor bo'ladi. Mana men tuproqni tayyorlab oldim, xuddi ana shu miqdordagi. Endi buni shu yerga sanchaman. Mana sanchib qo'ydim. Ostini qattiq ezib qo'yish kerak bo'ladi. Endi ozgina suv beramiz. Mana buni ustini yopish ham shart emas. Xuddi shu holatda turadigan bo'lsa, bir oyda ildiz chiqarib, rivojlanishga tayyor bo'ladi. Endi ikkinchi usuli. Qirqib olgan mana bu barglarimizni ham uvolkimasdan bundan ham foydalanish mumkin. Men bahor paytida xuddi shunday barglarni sanchib qo'ygandim. Ko'rib turibsiz, bir tekis o'sib chiqyapti. Mana hatto tagida ildizi ham bor. Mana ko'ryapsizlar, ozgina ildiz chiqargan. Endi yaxshi tomoni, mana bitta barg bo'ladigan bo'lsa, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mana 5 ta mana shundan to'liq ko'chatib olishingiz mumkin. Endi bundan sal ertaroq barg tayyorlaganim bor. Mana bu undan ko'ra bir oy ertaroq boshlangan edi, bular bir tekis o'sib chiqib, ko'chirishga tayyor holga keldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ildizi ham normal holatda, barglari ham juda chiroyli bo'lib o'syapti. Endi buni yana men bitta tuvayni olamanda, yuqorida ta'kidlaganimdek, ostiga chiroyli drenaj qo'yaman. Drenajni qo'yib oldim. Buni menda hozir tuvaychaim sal kichikroq bo'lgani uchun shunday ko'rsatyapman. Aslida sal kattaroq tuvaychaga ham buni o'rnatish mumkin. Mana tuproqni soldim. Mana gulimiz tayyor holga keldi. Buniga ozgina suv solamiz. Endi mana buni ham qo'yib qo'ydik. Ko'rdingiz, mana gulimiz ham tayyor bo'ldi. Xuddi shu usul bilan yaxshi natija beradi. Endi mana qolgan barglarimizni ham mana shunday tuproqni tanlab oldim. Uni ichiga bir tekis qilib mana sanchib chiqamiz. Bunga yana keyingi jarayonda ham ancha barglar chiqadi. Shundan mana 4 ta qo'ydim. Bundan 8 ta 10 taga yetkazib barglarni siqib chiqishingiz mumkin. Demak, 2 oy, 3 oy juda sekinroq rivojlanadi, lekin sekin rivojlangani bilan bu ko'plab ko'chatib olishda asosiy usullardan biri. Shoshmaydigan gulchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu usulda foydalansa, ko'plab gul ko'chatlarini tayyor qilib olishi mumkin. Muhtaram gulchi aydolari, mana ko'rdingiz, bugungi mashg'ulotimizda pul gulini qanday parvarishlash kerak, qanday ko'paytirish kerak haqida ma'lumotlar berdim. Albatta, bular sizga foydali bo'ldi deb hisoblayman. Agar bugungi mana shu mashg'ulotimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, ko'rib turgan ekraningiz ortidagi qizil rangdagi podpisatsiya degan tugmani bosib qo'ying. Sababi keyingi mashg'ulotlarimizda bundan ham qiziq mashg'ulotlarni, foydali maslahatlarni sizga berib borishga harakat qilaman.